Bugungi yangi obyektimizi Shayxon Tohir tumani Ipechili mahallasida 504 sotixli hovlimizni ko'rayotganingizdek, mana shunaqa katta binoyimizi bor. Binoyimizning kvadrati 500 kvadratli bino. O'zi bu hovlimizni 18 sotixli mana shunaqa katta hovli ko'rayotganingizdek, bu hovlimizni faqat 504 sotixli maydoni sotilyapti. Mana shu ko'rayotgan joyingizdan boshlanadi. Mana bitta spalnamiz bor va mana shu uyimizni sotilyapti. Kadastrlari uje bo'lib qo'yilgan. Agar kimdir xohlasa 18 sotix kottani xarid qilsa ham bo'ladi yoki mana shu 504ni xarid qilsangiz bo'ladi. Hozir men sizlarga kiruvishidan boshlab bitta video obzorini qilib beraman. Binoyimizni ko'cha tarafidan ko'rinishi bu kiruvish vhodnoy darvozamizni ko'rayotganingizdek, darvozamizning oldi taraflari ko'chalarni ham naves qilib qo'yilgan. Keyin bu yoqda mana shu kafil tugagan joydan boshlab territoriyasi boshlanadi 504 sotixli joyimizni. Eshigini tegigan ham bemalol 2-3 ta mashina qo'ysa bo'ladi va o'zi bu uyimizni bo'lsa uglovoyda joylashgan mahalla, yaxshi, tinch mahalla. Kirishimizi bilan shunda chap qo'limizda tashqari tarafdan sanuzel joylashgan. Va endi hozir men sizlarga planirovkani ko'rsatib tanishtirib o'taman. Binoga kirishimizi bilan mana shunaqa bitta hol joylashgan. Keyin kirishimizi bilan chap qo'limizda bo'lsa bitta katta oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizda 2 ta zona, bu yerda ovqatlanib o'tiradigan joyi va bu yerda ovqat tayyorlaydigan joylari qilingan. Keyin kirishimiz bilan shunda to'g'rimizda sanuzel joylashgan bu yerda vannasi va shunda yonida bu yerda sanuzel joylashgan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu yana bitta katta hovlimiz. Hovlimizning balandligi 6 metr bo'ldi. Katta hol bo'ldi. O'zini jest tuyishi kaminlari bu ishlaydi kaminimiz. Bu yerdan 2-chi qavatga chiqurishimiz va hovlimizning ko'rinishi. Juda chiroyli, hammamizga nasib qilsin. Albatta o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. Qanaqa chiqqan uy? Baribir patolog qancha baland bo'lsa, shuncha xona chiroylilashadi. Keyingi xonamiz bo'lsa bu holdan keyin bu yerda bitta zalimizni joylashgan. Zalimizni ham patologlari 6 metr balandlikda. Ya'ni bu yerda olgan odam bemalol 2 qavat qilib yorsa bo'ladi. Zalimizga ko'cha tarafdan ham kirsa bo'ladi. Boya eshigini ko'rsatib o'tdim. İkinci kavat geç kuruşumuzu bir oda. İkinci kavat geç çıkışımızı bilen bir oda yine bitti holumuzu joylash. Periplanirovka qilib, bu yoni bemalol bitta xona masjidga joylab olsa bo'ladi. Ko'rayotganingizdek, ikkinchi qavatda yana bitta katta hol joylashgan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu yana bitta spalnamiz. Bu spalnamizni o'zini ichida sanuzel joylashgan. O'sha aytib o'tganimizdek, bo'lingandan keyin mana shu xonamizda bitta spalni bor, o'zining ichida sanuzel bilan shu uyimizni territoriyasiga kiradi. Biz reklama qilib berdik, bu obyektni joyi egalaridan 504 sotixli hovli. Xohlasangiz 18 sotix ham sotib olsangiz bo'ladi. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Misol uchun kimgadir 504 emas, sal kattaroq 6 sotix yoki 7 sotixroq territoriya kerak bo'ladigan bo'lsa ham
gaplashilsa bo'ladi. Mana shu telefon nomerlarini joyi egalarini yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot to'g'risizlar. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.